Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana xudo xohlasa navbatdagi obyektimizga zakatuvga bo'layotgan jarayonlari konteyner materialidan to'yxona qilyapmiz. Bu to'yxonani uzunligi 20 metr, eniga 24 metr. Firmalarimiz shu joyga tushadi. 24 metrlik firmamiz, mana o'zingizlar ko'rishlaringiz mumkin. Kimda shunaqa joylar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Nomerlarimiz 88 lik kodi bilan 978 78 07. Pastlari shotli bo'ldi, divani mana to'ka zigzaglari bilan. 24 metr, 25 metrgacha bez ustuni olib beraveramiz. Xudo xohlasa uy tomlari bo'ladigan bo'lsa, katta-katta zavod, fabrika, mini stadion bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana zakatobga bo'layotgan jarayonlar. Xudo xohlasa bitgan holatini ham chiqarishga harakat qilamiz. To'yxonani bitgan holatini ham. Bunday ko'rsatib. Xizmatlarimiz SNG bo'ylab shu holatlarda bo'ladi mana. Firmamizni sentri 3,5 ko'tarildi mana. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, 170 mingdan kvadrati 280 minggacha. Joyga qarab narx aytib beramiz. Mana shu joyga o'rnaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.